Men choyni yangilab kelay. Tushimmi o'ngimmi? Aka kastingizni olibdi, beringmi beraman? Yo'q, kelinjon, necha marta aytganman. 2 qat holingizga o'zingiz urintirmang. O'tiring. Kastimda o'zim yuvib kelaman. Unda men ovqatga qarang. Siz urinmang, ovqatlaringizni qilib, idishlaringizni ham yuvib ketaman. Bo'lmasa hovlilarni supuraman. O'zingni o'ylamasang ham chaqaloqni o'yla. Hovlini ham o'zim supuraman, xonalarni ham pilsos qilaman. Cho'ta nimadir neto'da. Konsert tamom, Darmet akasi ketdi. Supurgini olib, butun mahallani supurib chiqing. O'lmaysiz. Bu ishlarni tugatib, men uyimni tozalab, shipirlarimga chartib berasiz, xo'pmi? Ey, hamdaki loyiq qilib mingta g'ish quyib tasha katta qurasan. O'zim ham aytdim, nimadir neto'da. Bular odam bo'lmas ekanda, akasi yo dadasi endi boshqacha bo'lib, ketganda boshqacha bo'lish ko'rsataman men sizlarga. Singlim? 10 litrli baklashganman aka. Voy grijam. Ha, qanday bo'layki, yiqqit kelindi agaratishida ishlatish, pichoqni oldi o'zingga urmasa keyin boshqalarga ur. Aya opa, ozgina sabr qilingizlar, hozir ketadi. Ketaman, mana ketaman. Jiyanim to'lib 5 ga kirguncha yerda o'tiraman. Tez qimirlanib, qo'limni ko'zingga tiqib olaman hozir. Aka, meni shunchalik yaxshi ko'rasizmi? Seni men yaxshi ko'rmasam kim yaxshi ko'radi? Men himoya qilmasam kim himoya qiladi? Singiljonim, seni qattiq yaxshi ko'raman. Yaxshiyam bu tar dunyoda yonimda sen bor singlim.